27 iyul Germaniyaning Frankfurt shahri aeroporti. Olmon mamlakatidagi O'zbekiston elchixonasi tashabbusi bilan Freidensdorf International xalqaro xayriya tashkiloti hamkorlikda O'zbekistonning tibbiy va ijtimoiy muassasalarini koronavirusga qarshi kurashda qo'llab-quvvatlashga qaratilgan insonparvarlik yordami tashkil etildi. Hozirgi vaqtda koronavirusning tarqalishi tufayli butun dunyo murakkab ahvolda. Ko'plab mamlakatlar esa juda qiyin vaziyatga ro'baro keldi. Ushbu muammo O'zbekistonga ham ta'sir ko'rsatmoqda. Biz o'zbek xalqi bilan birdamlikni his qilmoqdamiz va shuning uchun yordamga muhtoj odamlarga yordam berish maqsadida hamkorimiz Sog'lom avlod uchun jamg'armasiga insonparvarlik yordamini yuborishga qaror qildik. Yarim tunda parvoz qilgan charter samolyoti erta tongda Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldi. Germaniyada o'tkazilgan insonparvarlik aksiyasi doirasida 2.8 tonnadan ortiq gumanitar tibbiy yuk mas'ullar tomonidan qabul qilindi. Toshkent xalqaro aeroportiga qo'ngan samolyotlar karantin qoidalariga asosan dezinfeksiya qilinib, 1 soat davomida yopib qo'yiladi. Bu albatta ehtiyot choralari. Yuk tarkibiga jarrohlik asboblari, nogironlik aravachalari, dori-darmonlar, turli xil tibbiy asbob-uskunalar, materiallar va himoya vositalari kiritilgan. Xitoyning Shanxay provinsiyasidan kelgan laynerda esa 49 tonnaga yaqin tibbiyot jihozlari, asbob-uskunalar, kombinzon, shuningdek kislorod konsentratlari olib kelindi. Mazkur yukning ahamiyatli jihati shundaki, bu konsentratorlar bemorlar uchun eng zarur vosita. Bu samolyotlar hayot nafasini olib kelgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Koronavirus infeksiyasi insonning nafas olish sistemasini birinchi bo'lib zararlaydi va bemor nafas yetishmovchiligidan qiynaladi. Shifoxonalarda bu moddaga ehtiyoj katta. Konsentrator bemorlarning salomatligini tiklashda muhim rol o'ynaydi. Tojdor virus bilan kurashayotgan mamlakatlar o'z tajribalaridan kelib chiqqan holda davlatlar bir-biriga ko'mak berib kelmoqda. Aynan bugungi sinovli kunlarda mamlakatlar o'rtasidagi bu kabi xayrli ishlar aloqalarining mustahkam bo'lishiga ham xizmat qiladi. Zero birdamlik har qanday qiyinchilikni yengib o'tadigan eng katta kuchdir. Mazkur yuklar Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilangan tartibda tibbiyot muassasalariga taqsimlanadi.